Hozir bitta yomon bir gap tarqalibdi. Buni yaxshi bilib olinglar. Ki iloji bo'lsa telefoninglarga ham yozib olib xotinlarga tarqatinglar. Juda ahmoqona bir gap turg'ilibdi. Bir fatvo beribdi bir nodon. Nimamish? Qaynota qaynanaga xizmat qilish shariatda yo'qmish. Eriga itoat qilsa vojib bo'larmish u, qaynota qaynanaga ixtiyoriymish. Xohlasa bitta savol beryapti. Mani deydi, qayni singlim qaynogachalarim kelib, bitta o'g'illar bu kishi qaynonam kasal, shunga qarashligim menga vojibmi, yo'q vojib emasmi? Shunga qarashim kerakmi, yo'qmi desa, javob beryapti bir bittasi. Yo'q, shariatda qaynanaga qarash vojib emas. Xohlasang qaraysan, bo'lmasa yo'q. Faqat eringga itoat qilishlik vojib deyapti. Qarang endi, qaysi er, mana hammamiz onasiga qaramasa qaysi er rozi bo'ladi? Masalan, mani onamga ayolim qaramasa, Alloh asrasin, rozi bo'ladimi? Demak, er norozi bo'lsa, o'sha ayol qaynonasiga qaramaganligi uchun ham jannatga kirmaydi. Bu qanaqa bema'ni gap? Shu tarqada, telefonga tarqa, qaynanaga qarash shart. Bu qanday bu nodon gap bu? Erini rozi qilish uchun birinchi navbatda ota-onasiga qarash kerak-ku axir.